Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta, ishimiz mana kech bo'lishiga qaramay olib boryapmiz mana. Xudo xohlasa, ishlar yaxshi ketyapti. Shu yer qoldi. Projektorlar bilan. Xo'p, mana usta потихоньку ketyapti. Yaxshi. Soat millarimiz 1:34 o'tibdi. Любой время страшный ishlar bo'lsa, bitirishga harakat qilamiz. Ustachilik ishlarini. Mabodo kerak bo'lib qolsa, yozaverasizlar, murojaat qilaverasizlar. Kunduzimi, kechasimi farqi yo'q.